Akalar, yana bitta Labo сразу mana joyidan boshlab qo'ya qolay. Baquvvatligini ko'ryapsizlar. Yuk yuklaganda shunday ag'darib berishgacha joyida ekan, tayyor ekan. Yili necha aka? Yili 19. Пробег qanaqa? 250. 250 пробег. Mashinani ko'ryapsizlar akalar. Краска si qanday aka? Полный? Краска полный ekan. Lekin mashina baquvvat ko'rinishidan, xudo xolasa, olish kerak, minish kerak degandan balonlar. Uzr aka, uzr. Balonlari joyida ekan. Baquvvatligini ko'ryapsizlar akalar. Olish kerak, soqqani qilish kerak mana. Qattiq qattiq иномарка larni kreditga olib minganda mana bunaqa soqqa qiladigan mashinalarni olib bosish kerak. Aka, narxini qancha deyapsiz? 6000. Kami? Juda kam bor. Jinda kam bor. Kelishiladi. Variantlargachi? Variant yo'q. Variant naqi borlarga kelishiladi tuzukkina, xudo xolasa. Dokumentlar qanday bo'ladi? Генеральный o'tkazib beriladimi? General bo'laveradi, o'tkazishadi. Ha. Propan, gaz, benzin, metanda? Benzin. Metan, benzin. Nomerlarni ayta olasizmi aka? 91lik. 91lik. 201. 201. 69 20. 69 21. Aloqaga chiqsa, xudo xolasa, naqi borlarga kelishiladi. Xudo xolasa. Ko'ringlar akalar mana. Ko'ryapsizlarmi? Mana baquvvatlashganini ko'ryapsizlarmi akalar? Mana yana bitta Labo chiqib qoldi. Ismingiz nima aka? Sodiqjon. Sodiqjon akamiz Labo chiqib qoldi, xudo xolasa. Damaz Labo qilingan. Пробег qanaqa? Пробег endi normal. Пробег o'ylaysizlar top ekan akalar. Ko'ringlar. Salonlar joyida ekan. Olish kerak, soqqani qilish. Qanchagacha ko'taradi aka bu? Yuklarni? Ramasi, rama qo'shilgan ichiga. Rama qo'shilgan, baquvvatlashgan. 1 tonna bemalol oladi. Ha. Damazlov akalar, orqa tomon тренировка bo'lgan ekan, qo'pol qilib aytganda. Bemalol ko'taraman deyapti. Ag'darishgacha borar ekan. Narxini qancha deyapsiz aka? 4800 dan ozgina tushib beradi. 4800 dan ozgina tushib. Ay, bizdan chiqib qolsa-chi? Yana ham tushib beraverasizmi? Yo kelishtirasizmi? Kelishtirib beramiz. Variantlar qanaqa? Variantga bermaymiz. Variantga Yo'q. faqat naqd. Naqd. Naqd bo'lsa kelishiladi tuzukkina. Ha, ha. Dokument генеральный Beramiz. Генеральный bo'ladi. Labo ko'ringlar akalar mana. Baquvvatligini ko'ryapsizlar, a? Расход yo'q. Расход yo'q. Benzinda yuradi. Benzinda yuradi. Propan, gaz, Metan. Metan. Bo'ldi akalar. Salonlar joyida. Шумка? Yo'q, шумка qilinmagan. Шумка qilinmagan. Lekin mashinaga gap yo'q, ko'ryapsizlar, a? Pechkalari joyida ishlaydi. Uzoq yo'llarga ham bemalol. Motorni olib ketib bo'lyapti. Ha, eshitdinglar, a, obunachilar. Qilingan. Motorlar qilingan. Расход yo'q. Uzoq yo'lga ham o'ylanmasdan adyol-padyol olish shart emas. Pechkalari joyida ekan, bemalol ketaverar ekan. Akkumulyatorlar qo'yib qo'yilgan. Akkumulyatorlar qo'yilgan mana. Dokument o'sha генеральный qilib berilar ekan. Nomerni aytib yuborasizmi aka? 91lik 91lik 128 128 99 99 19. 19. Xudo xolasa bozorni barakasini berib, bizdan chiqib qolsa, gaplashib kelishilib, naqqa bo'lsa, eplab aka. Ko'ringlar mana. Men ancha-muncha mashinani qimillatib tashlayman. Qimillamayapti, ko'rib olinglar. Yana bir marta Labo mashinasi xudo xolasa boshlab oldik. Orqani ko'ringlar, templarigacha bor ekan. Uzoq yo'llarga shunday yopib yopib ketadigan bemalol yomg'ir, qor. Qor bizda yog'maydi-yu, asosan yomg'irlarga bemalol ekan. Balonlari joyida. Salonlarni bir ko'rib qo'yamiz, xudo xolasa. Salonlarni ko'ringlar, mana mashina qiynalmagan. Olish kerak, minish kerak deb turilibdi, xudo xolasa. Aka, пробег qanaqa? 80 ming пробег. Краска? Краска toza. Yili nechi? 22, бирка si 23. Eshitdinglar? Ha, техпаспорт lari, ya mayli, unisini tushunmay qo'yaveramiz aka. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxini 6300 deyapti. 6300. Qanchagacha tushib berasiz? Misol uchun o'ylanmasdan o'sha narx borlar shunday telefonga qilgani. 6000 bo'lsa beramiz. 6000. Agar jicha variantlari bo'lsa-chi? Unda ham kelishadi. Генеральный? Uni ham eplaymiz, a? Xudo xolasa. Nomerlarni aytib yuboramizmi aka? Uzr, uzr. 94lik 94lik 269 269 59 51. 59 51. Ismingiz? Zohidjon. Zohidjon aka. Kimga labolar kerak bo'lsa, mana Zohidjon akaga chiqaverasizlar. Labolarni dodalari shu akada ekan. 21 ming. Bag' sizniki, bag' ham sizdan, a? 21 yili. Краска si qanaqa bag'da aka? Ikkita eshikda пятно bor. Ikkita eshikda пятно si bor. Пробег. Пробег 114 ming. Пробег 114 ming. Bismillahirrohmanirrohim. Ko'ringlar akalar. Bag'am bu akamizdan ekan. Расход, motor Hech qanaqa расход. Ikkovida ham расход yo'q. Olish kerak, soqqani qilish kerak, xudo xolasa. Mana ko'ringlar akalar, balonlarni ko'ring. Bu ham генеральный gacha. Chiqadi, ha. Eplaymiz, xudo xolasa hammasini. Генеральный ham chiqadi. Генеральный ham qilinar ekan, mana kuzovlari ko'ringlar akalar mana. Yuk toshigani. Oladi, soqqani qiladi, xudo xolasa. Mana ko'ringlar akalar. Aynalar ko'ryapsizlarmi? Joy-joyida ekan hammasi. Salonlar joyida, magnitofon. Hamma narsalar. Пробег qancha dedingiz buni? 114 ming. 114 ming пробег. Narxi qancha? 6300 kelishtirib beramiz. 6300 kelishtirib beradi. Agar ikkovini birdaniga olsa yana ham kelishiladi. Kelishamiz. Narx bo'lsa tushib beramiz. Narx bo'lsa shu. Variantlarga ham bor. Bor. Bo'laveradi, xudo xolasa. Boyagi nomerga chiqishaversin bunda ham aka. Bo'ldi aka. Bozoringiz barakasini bersin. Assalomu alaykum yana bir marta mani Laboga nima deysizlar? Qilinganmi aka Labo? Заводской. Mana u yuk toshiydigan joylarni ko'ryapsizlarmi? Kelib tushirib bering, olib bering yo'q. Keladi shunday ag'daradi bemalol, xudo xolasa. Motorda расход yo'q. Olish kerak, minish kerak, soqqani qilish kerak, xudo xolasa aka. Ishlarni ko'ringlar, чисто dehqonchilik mana aka. Qaranglar, salonlari joyida, xudo xolasa. Пробег qanaqa? Ular soqqani qilsa bo'laveradi, a? Yili 98. Endi пробег ini so'rasa bo'lmasa kerak, 98. Balonlarni ko'ringlar mana, yomon emas, yangi, bemalol minsa bo'ladigan. Baquvvat, a? Bemalol soqqani qilsa bo'ladigan. 1 tonna 700 gacha ko'taraveradi deyapti. Ata 3 tonnali, endi 1 tonna 750 kilo biz bular ko'rdik, to'g'ri. Ha, проба dan o'tgan ekan xullas. Mashinaga gap yo'q deyishyapti. Olish kerak ekan, soqqani qilish kerak ekan. Aka- Ramasi butun aka. Ha, ramasi- Telefon qilib ramasini telani so'rashadi. Bo'ldi. Narxini qancha deyapsiz aka? 4,5 ming kam bor. Qanchaga tushasiz? So'rashyapti, narxini shu. Bo'ldi, xudo xolasa. Nomerlarni aytasizmi? 91 lik 112 97 01. Ismingiz nima? Aziz akamiz, Azizbek akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Bizdan chiqsanglar yana ham скидка qilib berar ekan, xudo xolasa. Olish kerak, minish kerak. Laboni qaranglar, akalar, buni qaranglar. Orqa tomonda kuzovlarni qaranglar, shunday. Boradi, ag'daradi bemalol. Akalar, mana yana bitta Labo. Корейский kinolarni ko'rganda eslayverasizlar shu Laboni bemalol. Balonlari joyida. Yili 2010 dedingiz, a? Пробег lar qanaqa? 520 ming salonlar. Salonni ko'ringlar mana, salonlari joyida. Motor qanaqa aka? Расход i yo'q, a? Olish kerak, minish kerak, soqqani qilish kerak, xudo xolasa. Ko'rishinglar mumkin akalar mana. Aka, съёмка qolsak bo'ladimi? Uzra. Ko'ringlar orqa tomonlarini mana. Как раз uzoq yo'lga ketayotgan narsalarga, misol uchun ustini yopib olishga ham bor ekan mana. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxini 4800 kelishib beramiz. 4800 bizdan chiqsa kelishiladi, xudo xolasa. Nomerlarni aytasizmi? 91lik 91lik 707 707 81 81. 81 81 a? Xullas akalar, payti borda, soqqani borda bosib qolinglar. Olinglar, bosinglar. Labo. Qilingan aka? Damazdan qilingan. A, lekin bag'iga javob. Mashina ko'rishini ko'ringlar mana. Вид joyida. Показ ga ham minsa bo'laveradi ekan mahallalarda. Xudo xolasa. Bag' kimdan? Bizdan ko'raylik. Bag' ham sizlardanmi? 22 yili. Damazlar bu. Bu ham xuddi shunaqa. Bu ham o'sha корейский mashinalardan bir xil ekan. Kino ko'rganda minaverar ekansizlar. Корейский deng, o'zbek корейский deng. O'zbek корейский bo'ldi, tog'a, gap yo'q. Bu ham mana o'sha gap. O'zimiz aka ja Laboni ishqibozlar ekansizlar. A? Mehrni berib joyiga. Puliga ishqibozimiz. Bo'ldi, gap yo'q. Mashinani ko'ringlar. Qancha yurgan aka bular? Yurgan 96 ming. 96 ming. Motor, Zo'r, мост, коробка zo'r. Мост, коробка hammasi joyida deyilyapti. Buni ham olish kerak, minish kerak, soqqani qilish kerak. Agar pulinglar bo'lsa, ikkalovini ham olib qo'ysanglar, ana ikkita aka-ukalar bo'lsa yana ham zo'r. Oilaga pul kelaveradi. Narxini qancha dedingiz aka buni? Narxi 5800. 5800. Ikkovini birga olib qolsa yana ham kelishiladi. Ancha kelishadi. Boyagi nomerlarga aloqa chiqishaveradi, xudo xolasa. Ana akalar, olishinglar, kelishinglar, minishinglar. Hurmatli подписчик lar, bizda mana Labo mashinasi bor. Aka qilinganmi? Damazdan yasalgan. Nechta tonnagacha olish mumkin aka? Men ja tushunmayman-da to'g'risi. 1,5 tonnagacha tortadi salonni ko'ringlar. Ko'rishinglar mumkin akalar. Mashina xullas bilan aytganda qilich ekan. Olish kerak, soqqani qilish kerak deb turibdi. Narxini qancha deyapsiz aka? 4,5 ming kam bor. Bizdan chiqsa yana скидка bo'lishi mumkin, xudo xolasa. Yo gaplashiladimi? O'tib beramiz aka, 4,5 o'tib beramiz. 4,5 ming deyilyapti, o'tib beriladi xudo xolasa. Mashina yangi. Ko'rishinglar mumkin. Eng muhimi saloni. Salonni ko'ringlar akalar. Salonlar qilingan mana. Обшивка lari. Mashina zo'r. Ko'rishinglar mumkin. Motor qanaqa? Motor yangi qo'yilgan корейский. Motor корейский yangi qo'yilgan deyilyapti. Nomerni aytib yuborasizmi aka? O'zigini aytib yuboraman. O'zimni nomer, bo'lmasam nomerni qo'yib yuboramiz xudo xolasa. Постоянно ba kimdan akalar? Shopir bormikan? Yo'q yana. Nargonda turib. Qaysi tomonda? Bu Labo kimdan mana u? Aka sizdanmi? Syomka qilsak bo'laverami? Yana bo'ldi, bo'ldi gap yo'q. Yana mana yana bitta Labomiz bor ekan, xudo xolasa. Salonlari yengil. Ja yukingiz bo'lmasa uzoq yo'lga ham o'zingiz borib kelsangiz bo'laverar ekan. Qancha deyapsiz aka? 9 ming o'tib beramiz. 9 mingdan o'tib beramiz deyilyapti. Пробег qancha? 3000 пробег. Краска joylari toza. Xullas ballonlari ham почти hamma joylari yangi, yangi tug'ilgan mashina ekan. Xullas olish kerak ekan, minish kerak ekan. 9 mingdan o'tib beramiz deyilyapti. Narxini qancha? Nomerlarni aytib yuborasizmi aka? 94lik 0 084 268. Xullas bizdan kelsa скидка lar bo'ladimi xudo xolasa? Laboni ko'ringlar akalar. Ballonlari o'sha gap zo'r. Mashina qilich ekan. Olish kerak, minish kerak. Soqqani qilish kerak deyilyapti hozir.